Anagul opa bilan yana bolalar gaplash. Anagul opalarim yana yuribdilar. Yana gaplavering qani bolalaringizga, bolajonim deb. Bolajonlarim, rahmat sizlarga shunday yaxshi yerlarga yuborgan ekansizlar. Xudoyim topganingiz barakatini bergay. Sog' salomat yurgaysizlar Xudoyim. Yana atalaringiz Yetkazganına shukramiz. Sog' salomat bo'ling. Yaxshilab duo qilinglar bolalar. Hamma qardosh tug'anlaringiz kelgay Xudoyim. Xudoyim hamma kelgay. To'rtsam sizlar. Hamma g'aznaga ketayotimiz. Ziyoratga ketib botirmiz. Hamma shu yerda yana. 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 Hamma shu yerda yana. Yana mamalar ham o'tiribdi shu yerda. Bolalaringizga gaplang, ko'radilar. Balalarim sog' omonmisizlar, biza yaxshi yuribmiz. Izzat boylanib yuribmiz. Gaplang. Sog' bo'linglar. Rahmat. Bolalarim rahmat deylar. Rahmat, hammangizga rahmat bolalarim. Rahmat bolalarim hammangizga, kelinlarim. Xursandmisizlar? Xudoga shukur. Ha, yaxshi. Yana hamma shu yerda jamoatjam. Hozir hammamiz ziyoratga ketib botirmiz. Xudo xohlasa, kelgandan keyin yana tushirib yuramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Layklari bosib, obuna bo'lib turinglar. Ebidan bir xatim bor yana. Bolalaringizga gaplang. Farzandlaringizga. Assalomu alaykum, qadrdonlarim, farzandlarim, eldoshlarım, yaxshi yuribmisizlar? Biz yana sog' omon yuribmiz. Ham sizlar uchun duodamiz, el uchun, gul uchun, yurtimiz uchun. Jurnalist opamiz bu. Farzandlarimiz uchun duodamiz. Sog' omon bag'ringizga borgin, sizlar ham geysizlar. Bizlarni poy qadamlarimiz yetgan joylarga sizlar ham geysizlar. Allohim. Yana bu yoqda ham ikki ayol bor. Bular ham gaplar bolalarına. Farzandlaringiz ko'radi. Rahmat, rahmat. Birgalikda qabul bo'lsin, hammaga kelish nasib etsin. Siz ham gaplang. Kimlardan minnatdorsiz? Minnatdormiz. Ha, yaxshi. Hamma minnatdor farzandlarimdan. Umra jamiyatidan ham minnatdor. Ajoyib yotib, ajoyib o'tiribmiz, ajoyib qidirtirib turibdilar. Xalq hamma shu yerda avtobus kutib turibmiz yana. Hamma shu yerda ajoyib. Farzandlarimdan rahmat, norozi emas, hammasi xursand farzandlarimdan. Farzandlarimizdan xursandmiz deb turibdilar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Layklari bosib, obuna bo'lib turinglar.